Mashina qarang a. Xo'p, ikkita 06 ni puliga berib yuboramiz desam, hayron qolishinglar mumkin. Усилитель bitta ko'rasizlar mana, okalar, усилитель toza, holati zo'r, Gentra, okalar. Mashinamizni краска si nechi foiz, ukam? Краска si. Pon nasijida o'lchaysiz, ha? Tomdan pastmi, moldundan past. Ha, moldundan pastda, tomlar toza, mana люк i ham bor. Mana ruxsati necha oy, aka? Ruxsati xalqiga joyingizgacha, ya'ni gayigacha. Olasiz, minasiz degan joyi. Mana ichini bitta ko'ramiz. Ichilarni bitta ko'rib yuboring, akalar. Ajoyibmi? Чехол lar, boshqalari zo'r. Atirlar jeb qo'yishibdi. Atirlar именно sizga yoqadi. Ha, американка ni ham originaldan qo'yilgan. Xo'p, sizlar uchun oxirini 4750 dollarga beramiz, ha. Bu odam chaqirish, manga odam yig'ish emas. 4750 dollarga Gentra olgan bo'larmidingiz? 2008 Lacettini Gentra qilingani. Telefon raqam? 94lik. 94lik. 178. 178. 71 18. 71 18. Вид ini ham bitta ko'ringlar yopgandan keyin.